Assalomu alaykum, do'stlar. Xudo xohlasa, buni ag'achini ham qo'ydik yana. Lapshasini ham bosdik. Ustini endi bostiramiz buni endi, xudo xohlasa. Keluvchi bitdi, ag'achini ham bostirdik. Ag'achini ham qo'ydik. Lapshasini ham qo'ydik. Ertaga ustini bostirib, ustini suvab, ichida ichini suvab, xudo xohlasa bitiramiz buni. Yana. Nechik chiqdi? Oydin chiqibmi? Agar oydin chiqib qolsa, bir like bosib beringlar. Obuna bo'lmasangiz, obuna bo'lib qo'yinglar. Shunday narsalarni ko'rsatib boramiz. Shunday xizmatlar bo'lsa, aytaverasizlar. Biz xizmatdamiz. Adresimiz Jang'atida. Jang'atida bo'lib turibdi ish. Jang'ati nerda deysizlarmi? O, ina, sharp ko'rinib turibdi ina. Jang'atidan girgida chap qo'lda pasirgadamiz, shu yerda ishlab yuribmiz.